To'y mebel olishingiz kerak, aka, 2-3 million tejab qolishingiz, скромный modeldan arzon narxda olishingiz kerak. Unda bizga obuna bo'lib qo'ying. Bu komplekt atiga 3 million 800 ming so'mga qo'ydim, aka. Bitta спальный emas, shkaf, trimo, tumba, hamma narsasi bor yotoqxonangiz uchun. Yana bitta. Bu modeldan qayerda ko'rgansiz? Qayerda, aka? 4 million 990 ming so'm оптом narx, cheklanmagan miqdorda qilib beraman deyapti, aka, оптом joyda. Aka, bu modelni qarang, turishiga nechi, kattaligini qarang, kattaligini, aka. To'g'risini aytaman, aka, bu sifatlari dahshat buni. Atiga 5 million 700 ming so'm, aka. Yana bitta servant ham bor sizga, aka. Mana bu тройка ga nechi? Тройка ga, usta aka, nechi pul qilib beryapmiz тройка ni? 3 million 700 ming so'mga bu тройка mizni qo'yib beryapmiz, azizlar. 3 bo'likdan iborat servant bu mehmonxonangiz uchun. Yana bitta ajali bor yotoqxona komplekt, mana bu bor, aka. Bu komplekt atiga 4 million 700 ming so'm. Mana bu fasadlari крашенный bo'lgan. Kecha qo'ygandim, aka, отдельный video. Yana bitta komplekt. Mana bunga nechi? Aka, mana bu trimolar yonadigan bo'ladi, aka, sensorli. Xohlasangiz пружинка matras, xohlasangiz мочалка li. Atiga оптом joyda narxi 5 million 800. Manzil Jizzax shahar, Orom bozori. Xohlanglar kelib, xohlanglar onlayn zakaz qilinglar. Kelsanglar, oson bo'lib qolamiz. Pastda nomerlari bor, tezroq qo'ng'iroq qiling.